9 ay backin developerlar için. Lekin men 5-chi oyida uje ishga kirdim. 5-chi oyning yarmida ishga kirdim. Exadel kompaniyasiga. Ustozga quloq soladigan bolalarni natijasi har doim yaxshi bo'lib kelyapti. Ertalab 6dan kelaman, kechasi 11da ketaman. Metro shu vaqtgacha ishlagan uchun shu vaqtda ketaman. 2-chi oy yoki 2.5 oydan keyin taxminan shunaqa muddatda uje shu lead kodga o'xshagan İnsanın yazgın kodunu teşhir edildiğin platformalarını kırıştı. Çümde dasturlaşım. Bu ayı çıkmaya koyuyor misallarına işle çıkmaya keçesi. Çümde. 14 taboladan 9'tası junior pozisyası ki işe tayinlendi. Korkasız şu maşı vaziyette yani atraf muhtan atmosferadan ayrılıp kalıştan korkup katlı kışlaşı doğru geldi. Atraf izdeki adamla katlı kışla yaptım siz deyim olduğunu önde dedi. Kaçan Zoom'la 3-4 sayı buladı degen de hazır da yorgen ben. Assalomu alaykum. Meni ismim Qo'nchbek. Taxminan 6 oydan beri PDP bootcampida, Unicorn grantida o'qib kelmoqdaman. Hozirda Exadel kompaniyasida associated software developer bo'lib qabul qilindim ishga. Bu grant haqida ochig'ini aytganda internetdan ko'rib qolganman, Telegramda informatsiya berishgandi. To'g'risi boshida unchalik qiziqmagandim, lekin topshirib ko'rdim va hamma bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tdim. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdurahim. Men Unicorn talabasi hisoblanaman. PDP da frontend kursini tamomladim va hozirda xorijiy Exadel kompaniyasida internshipni o'tayapman. Unicorn loyihasiga qanday kelib qolganim haqida aytadigan bo'lsam, dastlab institutda o'qiyotgan vaqtimda dasturlashga bo'lgan qiziqish menda paydo bo'lgan va bu natijasida men dasturlashni o'rgana boshlaganman. Institutdagi soham iqtisodiyotga oid bo'lsa-da, dasturlashga bo'lgan qiziqishim sohamni o'zgartirishimga sabab bo'lgan va dastlab Python dasturlash tilini o'rganishni boshlaganman. Chunki bu til o'rganishga juda qulay va oson hisoblanadi. Ingliz tilini bilishim bunda juda qo'l kelgan, chunki Python dasturlash tilini sintaksisi ingliz tiliga juda yaqin, ingliz tilidagi gaplarga juda yaqin hisoblanadi. Bu tilni 6-7 oy o'rgangandan so'ng bir necha joylarga ishga topshirib ko'rganman, ko'p emas, lekin ular muvaffaqiyatsizlik bilan yakunlangan. Bunga sabab bilmadim, bilimim yetarli bo'lmagan bo'lishi mumkin. Shundan so'ng o'qishni tugash vaqti yaqinlashgan, ishlash esa muhim hisoblanadi baribir. Shuning uchun dasturlashga oid bo'lmasa ham, boshqa savdo yo'nalishida, MCJ'da ishlashni boshlaganman. U yerda 3-4 oy ishlaganimdan so'ng Unicorn loyihasiga start berilgan haqida eshitganman va bu loyiha haqida ma'lumot to'plashni boshlaganman. Qanaqa loyiha ekanligi va u nima berishi maqsadlari bilan tanishib chiqqanman. Undan so'ng ro'yxatdan o'tganman. Ro'yxatdan o'tganimdan so'ng menga shu qo'ng'iroq qilishgan, keyingi bosqichlar haqida ma'lumot berishgan. Keyingi bosqich shu Zoom'da masala ishlab berish kerak edi. 3 ta masala berilgan. Juda ham o'shanda qiziq voqea bo'lgan. Men siz agar 3 ta masaladan 2 tasini ishlasangiz, keyingi bosqichga o'tardingiz. Men unda birinchi shu Zoomda qo'ng'iroq bo'layotganda ishxonada edim. Juda ham hayajonlanib, iloji boricha ishlashga harakat qilganman. Xatoim o'sha vaqtda qachon vaqtingiz bo'ladi, qachon qilamiz bu masala ishlashni, qachon Zoomni uyushtirsak bo'ladi deganda hozir deyorganman. Keyin boshlanib ketgan birdaniga. Bu Unicorn o'quvchilarini orasida men foundationdan boshlab dars berishni boshladim men ularga va o'sha joyni o'zida уже guvoh bo'ldimki, darslarni saviyasi juda ham baland bo'ldi. Ya'ni men tushuntirmoqchi bo'lgan narsalardan ba'zi birlarni xabarlari ham bor. To'g'ri, ba'zi birlarni ham xabari yo'q bo'lishi mumkin, lekin ular ham logik fikrlashda ancha saviyaliligi bilinardi. Shuning uchun bizga darsda foydalilik koeffitsiyentini oshirdik, ya'ni har darsda o'rtacha 30-40 ta yoki 50 tagacha masalani ko'rardik. Bu juda ham katta bir yutuq deb bilaman. Oddiy gruppalarda bizga hattoki savollarni o'qiganimizda savolni o'ziniga tushunishlik qiyin bo'lardi bolalarning o'rtasida. Lekin bular bilan kuniga 30-50 ta masalalarni ko'rishga ulgurardik va Unicorn'da o'quvchilar bilan shug'ullanish, ya'ni ularga dars berishlik bilan inson hattoki o'qituvchining o'zi ham rivojlanadi ular bilan birgalikda. Keyin misol uchun
Yana bir yutuqli tomoni shunda bo'ldiki, biz butken guruh bo'lganimiz uchun har kuni shug'ullanardik ular bilan, har kuni 4 soatda. Shu uchun ular bilan juda ham ko'p shug'ullanishligimiz hamda bolalarni salohiyatli bo'lishligi bilan ko'plab rejada yo'q bo'lgan mavzularni ham o'rganishga erishdik. Imtihondan o'tgandan so'ng javob ikkinchi kursni o'qishni boshlaganimizda bizga haftasiga 5 kun va kuniga 4 soatdan o'qish bo'lgan. Bu ancha katta vaqt. Bu vaqtda ancha narsani o'rgansa bo'ladi. Yana yoqqan tarafi shuki, PDPdagi deyarli hamma mentorlar ingliz tili darajasi yaxshi. Bunda bizga har bir dasturchilar bo'ladi, masalan, searching qilish. U bizni PDPdagi mentorlarda va bizning guruhlarda qiyinchilik tug'dirmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun o'sha tarafi ham yoqqan. Ingliz tilini bilish darajasi mentorlarning. To'g'risini aytganda, uyqudan kechishga to'g'ri keldi. Uyqudan kechishga men o'zim uyquchi bo'lganim uchun, ko'proq uxlaganim uchun avvallari ozroq qiyin bo'ldi, ozroq ancha qiyin bo'ldi. Chunki kimdirlar to'g'ri, masalan, universitetini tashlab kelgan bo'lishi mumkin, lekin men unaqa qilmadim. Grantda o'qiganim uchun universitetda ham tashlaganimda kontraktga o'tib qolishim mumkin edi. O'shani sababidan ham ikkalasiga ham ulgurdim. Dasturchi bo'lmoqchimisiz, sizda sabr kerak bo'ladi va Unicorn talab qo'ydi nimaga? Matematika, ingliz tiliga nima uchun kerak deydigan bo'lsak, dasturlash o'zi logikalardan iborat. Ya'ni matematikani siz juda zo'r darajada bilishingiz emas, sizda basic qismlaringiz, asosiy fundament qismlaringizni bilishingiz va ingliz tilini bilishingiz shart hozirgi kunda. Bularsiz siz dasturchi bo'lmaysiz. Aynan Unicorn shu talabni qo'ydi. Qachon Unicorn'ga ochilish bo'lganda va rezultat 6 oydan keyin ko'ribsiz, yaxshi rezultatlar chiqa boshlayapti. Ya'ni bu o'zimiz tomonidan mentorlarga jamoasiga ham biz endi undan oldin ham ko'p dars berdik. Undan oldingi bolalar ham juda ajoyib edi. Lekin bularda haqiqatda filtr bo'lganligi uchun bizga yengilroq bo'ldi. Dars o'tamiz, zadachani beramiz, o'zlari olib ketish qobiliyati bor. Unicorn loyihasida qatnashish albatta sizdan ancha vaqt talab qiladi. Vaqt ajratishingiz kerak, ko'plab kun davomida deyarli. Shuning uchun aytganimdek, o'sha vaqtda ishlayotgandim va u ishim ham yaxshi daromad olib kelayotgandi. O'qishni bitirganman, u ishlash esa menga uchun muhim hisoblangandi o'sha vaqtda. Shunda o'zimga savol berganman, muvaffaqiyatli o'tib olding, endi nima qilasan? PDPda shu Unicorn loyihasida ishtirok etasanmi yoki hozir joyingda ishlashni davom etasanmi degan savol berganman. Chunki u yer ish joyimda ham community yaxshi edi, insonlar u yerdagi insonlar yaxshi edi, juda ham qulay muhitda edi. Lekin baribir o'qish men uchun muhimligini sezgan holatda shu dasturlashga bo'lgan qiziqishim yuqori bo'lgani uchun baribir PDPda Unicorn loyihasida ishtirok etish evaziga, shu ishdan voz kechish evaziga Unicorn loyihasida ishtirok etishni boshlaganman. Bizada foundation o'qitayotgan paytimda o'zida ham bir ikkita qobiliyatli bolalarda shunaqa savol tug'ilardi. Ustoz, siz dasturlash bilan shug'ullanasiz, nima deb o'ylaysiz? Men tortib keta olamanmi bu sohani derdi. O'zlari juda ham bilimli bolalar, lekin bu sohada yangi bo'lganligi uchun ikkilanishardi. Men ularga aytardimki, qo'rqmasdan siz bosavering, sizda bilimingiz, salohiyatingiz bor, harakat qilsangiz bu salohiyatingiz bilan juda yaxshi natijalarga erishishingiz mumkin. Va o'sha foundationni bo'lingandan keyin ba'zi birlar flutterga, boshqalar backendga, yana frontendga bo'linishdi. Boshqa guruhda o'qisa ham ularning ishlarini keyinchalik men ko'rdim. O'sha eng birinchi bo'lib topshirganligini ko'rdim, yaxshi ishlab bajarishganligini ko'rdim. Ya'ni o'zimdan shu joyda, bitta joyda xursand bo'ldimki, shu bolalar uje o'qishdaligida bu narsani uzoqlashdi. Ularga berilgan ishonch oqlashdiki, eng birinchilardan bo'lib berilgan shu loyihalarni sifatli qilib topshirishganligini ko'rdim. Hamda bularni biz oxirgi nuqtaga kelganligida ishga tayyor bo'lishligi uchun har oy imtihonlar qildik va o'sha imtihonlarga jiddiy tayyorgarlik ko'rishligini ham uqtirib bordik. Va yiqilganda ularga qayta topshirish imkon berib, qayta topshirishda ham o'sha imtihonda yiqilishiga sabab bo'lgan kamchiliklarni aniqlab, o'shalarni ustida ishlashiga ham imkon berdik.
Şu narsalar bilan qo'lga kelguncha ularni mavzularni bir-biriga ulab hamda loyihalarda o'zini pishirib borishligiga harakat qildik. Bu proses, ya'ni PDP'da Unicorn Grant'da o'qish o'zi 9 oy backend developerlar uchun. Lekin men 5-oyda uje ishga kirdim. 5-oyning yarmida ishga kirdim Exadel kompaniyasiga va bu proses kutilmaganda bo'lib qoldi. To'g'risini aytganda, tasavvur qilsak 9 oylik kurs 5-oyda ishga kiryapsiz. O'zingiz kutmagan holatda. Bu qanaqadir kira olaman deb o'ylamaysiz-da boshida. Prosta topshirib ko'rasiz qiziqishga, keyin o'xshab qoladi. Kirib ketdik keyin shu bilan. Birinchi o'rinda avvalambor dasturlash sohasiga kiradigan bo'lsak, dasturlash sohasi o'rganish uchun odamda sabr, mashaqqat kerak bo'ladi. Bu bilan birgalikda sizda ingliz tili va matematika ko'nikma bo'lishi kerak. Ingliz tili bo'lishi shart hozirgi kunda. Ingliz tili bo'lmasangiz, ochiq aytaman, hozir men mediada lokal kompaniyadan tashqariga chiqa olmaysiz. Lokal kompaniyada degani siz o'zingizni keyinchalik sota olmay qolasiz. Siz ma'lum bir oylikka ishlaysiz, ma'lum bir oylikka ishlay olasiz. Lekin lokal kompaniya, global kompaniyalarga kirib karyera qilaman deydigan bo'lsangiz, sizga ingliz tili shart must-have bo'ladi va shu bilan birgalikda matematikani ham o'rganishingiz kerak. Yoshlarga juda katta maslahatim shu maktab paytida yo'q shu matematikasi bilan ingliz tilisini puxta qilib qo'ysa-da, undan yog'iga faqat dasturlashga kirsa. O'qish haqida gapiradigan bo'lsam, Unicorn'da o'qish qiyin, to'g'risini aytganda. Bunaqa qiziqarli va qiyin desam bo'ladi. Ba'zi kunlari qolib shu yerda proyektlar qilib chiqdik bolalar bilan. O'qituvchimiz gruppalarga bo'ldi, 4 ta 5 ta qilib bolalarni. 4-5 kishi bo'lib turib, proyekt ustida kechasi bilan qolib, kerak bo'lsa 24 soatlab ham ishlagan vaqtimiz bo'lgan. Unicorn loyihasida front end yo'nalish bo'yicha o'qidim, ya'ni JavaScript, HTML, CSS, front endga oid texnologiyalar o'rgandim. Bunda bizga shu 4 soat davomida dars o'tilardi. U 4 soat vaqtdan so'ng esa PDP binosida coworking xonalarida mustaqil shug'ullanishingizga imkoniyat mavjud. Bunda siz boshqa guruhdoshlaringiz bilan birgalikda ishlashingiz mumkin, xolisiz jamoa bo'lib ishlashingiz mumkin. Biror bir muammo paydo bo'lsa, o'rganish jarayonida shu yerdagi mentorlardan yoki shu jamoadoshlaringizda, guruhdoshlaringizdan bu muammoni hal qilish yo'llarini o'rganib olishingiz mumkin. Bu esa o'rganish jarayonida juda muhim hisoblanadi. To'g'risini aytganda men avval self study qilganman, ya'ni backendchi bo'lmaganman. Taxminan 1 yil frontend o'qiganman. Frontend o'qiganman, lekin bir yilda o'qigan narsamni bu yoqda bunaqa olib qaraydigan bo'lsak, 3 oy, 4 oyda уже o'rganib bo'lganman-da bu yoqda. Balki uni ham foydasi tekkandir. Ya'ni programming language-da baribir ishlab ko'rganman, boshqa proyektlar qilib ko'rganman frontendda, lekin frontend ko'pincha logical narsalarni talab qilmagani uchun bu yoqda qanaqadir farqi bor o'rtada, ancha farqi bor. Yana bitta farqi, agar o'zingiz ishlasangiz, self study qiladigan bo'lsangiz, ko'pchilikda masalan push bo'lmaydi. Ya'ni ko'rasiz, darslarni ko'rasiz, uni ichida berilgan vazifalarni qilasiz, lekin kattaroq proyekt qilib ko'rishga o'zingizda qanaqadir jasorat deydimi, o'sha jasorat topa olmaysiz-da. Keyin uni sababidan ko'rasiz, keyingi mavzuga o'tib ketaverasiz. Yana ko'rasiz, keyingi mavzuga o'tib ketaverasiz. Bu yoqda boshqacha. Bu yoqda har oyda oxirida bitta katta proyekt beriladi. Bitta yoki ikkita. Agar bitta bo'lsa, individual proyekt bo'lsa, bitta o'zingiz ishlaysiz. U 4 soat ichida qilish kerak proyektni. Agar grupp project bo'ladigan bo'lsa, uni gruppavoy aytganimdek kechasi qolib bo'lsa ham, o'sha bir kun ichida tugatish kerak. I uni tugatmasangiz ham bo'lmaydi. Unda qanaqadir qilib, qanaqadir yo'llar bilan search, Google qilib, o'bu qilib, o'rgangan narsalaringizdan tugatishingiz kerak baribir. Imtihon haqida gapiradigan bo'lsam, imtihonlar unaqa qiyin emas. Ya'ni qiyin emas deganim qanaqa qiyin emas. Masalan, siz darsda yaxshi aktiv qatnashgan bo'lsangiz, o'qituvchi bergan vazifalarni o'z vaqtida qilgan bo'lsangiz, imtihonlarga olib qaraganda a piece of cake deydi-ku ingliz tilida. Ya'ni hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi sizga. Imtihonlardan ketma-ket o'ta olmasdan chetlashtirilgan holatlar ham bo'ldi. Bu narsaga asosan nima sabab bo'ladi? O'sha ustozni aytganini qilmasdan o'zini bilgan yo'lidan yurishga harakat qilishlik hamda vazifalarni bajarmagan holatda keyingilarida yetkazib olaman deb o'ylab vazifalarni ko'payib ketishligi va dars qoldirishlarni sabab ko'payib ketishligi bilan mavzuni o'rganishdan chetga chiqib ketiladi hamda o'zini yo'lida yurib boshqa yo'nalishga ketib qolishi mumkin. Shunaqa holatlarda imtihonlardan ko'p yiqilib, keyin chetlashtirilgan holatlar ham bo'ldi. Va bu boshqa o'quvchilarga ham bir tetiklanishga sabab bo'ldiki,
real ne şunaki halat bağıttı. Yani koz aldığımızda da bize bile okuyordukken böyle çetleştirildi. Bize hem okuyla gidip, imtihanını otkendikken otanası ki telefonu kılıp, imtihanını ot deyip, işte ustaz ottum, etim, ben ülke telefonu koyuşum gereydi. Yani bir havatırda hem yürüştü böyle. Yani kurs devamında cüdeyim köpler tapşırılar verildi. Onlar da beceriş, müstakil şugurlanışını hem talep kıladı. Bazı da kompüter oldu, köpler vakti sarflayasız, gözler içerisiydi. Bazı da keç kurulları uygulamazdan ders kılıp çıkışa doğru geledi. Yangi bilimler örgeniş için vakti talep kıladı ve küç mehnat talep kıladı bu cereyon. Son cereyonmaz beraber. Bar fokusuyuzu karartıp hareket kılışız gerek. Kurs sizge kanakadır bölümlerini örgüte verildi. Eğer özünüz müstakil şugurlanmasız, beraber kısmen 52-50'de, 50% özünüz gibi oluyordu. Ben muvaffakiyet gelişiş, şu narsalar, yangi bölümlerini özleştiriş, ben müstakil tayyorlanışken bağlı. Avvalan bor, o'zi musulmon odam qaysi sohani ushasa, o'sha sohani zo'r egallaydigan odamdi. Endi misol uchun dasturchilikka kelib qoldimi, inson shunaqa bo'lishi kerak, eplab keta olish kerak. Misol uchun, alkim keyinchalik sohani almashtirishligi mumkin, lekin inson shunaqa bo'lishligi kerakki, mabodo biron narsani o'rganishlik uchun o'sha sohaga tushdimi, o'sha sohani albatta o'rganib chiqishligi kerak. Deylik biror narsani tushunmay qolsangiz, internet to'la sorsa Lekin source qanaqa source? Ingliz tilidagi source. Uni qidirib topa olish kerak birinchi o'rinda. Siz qidirishda mavzusini bilganingiz bilan uni tushuna olish kerak ikkinchi o'rinda. Xo'p. Meni to'g'risini aytganda IELTS'im balaroq, ya'ni 7.5 bo'lgani uchun unaqa qiyin bo'lmadi. Ingliz tili bilan problema bo'lmadi. Ya'ni xohlasam kitobdan topib olib o'qidim kerakli narsalarni yoki YouTube'da to'lib yotibdi-da o'sha source'lar. Bemalol kirib o'qib, izlanib o'rgandim qo'shimchasiga. Bu ancha foyda berdi. Ingliz tilini bilganligim. Bizda boshida Java qismida 2 oy, 3 oy Java core qismida aynan amaliyotga ko'proq e'tibor qaratdim va nazariyani ham aytdim-ku, ingliz tilini bilgan bolalarga kitoblar tavsiya qilib, qo'llanmalar berib, nazariy tomonlarini ham kuchaytirib bordik. Nazariyada o'sha tim bo'lib ishlash shakllandi, 4-5 ta jamoadan shakllantirdim. O'rtada zadacha qo'yildi, zadachani birgalikda ishlashdi. Umumganda amaliy jihatlari ko'p bo'ladi. Biz darslarimizda bola javani bitirgani bilan uju biron narsa, kattaroq narsalar qo'ldan kela boshlaydi. Masalan, Telegram botni xohlagan toifada sizga yasab bera oladi. Buni bemalol gapira olaman. Javada, masalan uchun. Va shunga o'xshash proyektlarda ham faqat konsul rejimda amalga oshira oladi. Ko'r qismida ko'proq amaliyotga to'xtalganimiz uchun Springda database'da unchalik muammoga uchramadim. PDP kurslarida 5-6 oy o'qigandan so'ng kurs yakunlanishiga 1 oy, 1.5 oy vaqt qolganda shu vakansiyalarga e'tibor berishni boshlaganman. Internship va vakansiyalarga shu dasturlash bo'yicha PDP tomonidan bir marta shu data site kompaniyasiga ekskursiya ko'rinishda uchrashuvga borganmiz. U yerdagi muhit haqida dasturlar, dasturchilar qanday ishlash haqida ma'lumot olganmiz. Keyinroq esa biz job intervyuga taklif qilishgan, keyinroq kelishinglar mumkin deb aytishgan. Shundan so'ng yana men davom etganman shu vakansiyalar, internshiplarga e'tibor berishdi. Shunda shu Exadel kompaniyasi tomonidan internship e'lon qilingan JavaScript dasturlash tili bo'yicha men unga ro'yxatdan o'tganman, ariza topshirganman. Saralash jarayoni shu Exadel kompaniyasining o'zining platformasida masala ishlashdan iborat edi. Birinchi bosqich, unda shu 6 ta masala berilgan. 6 ta masaladan 5 tasini ishlaganman. Endi u yerda baholash kompyuter tomonidan amalga oshiriladi. U ballarga uncha e'tibor berilmagan. Shu masala ishlanishiga qarab turib saralab olib, shu keyingi bosqich job intervyuga telefon qo'ng'irog'i orqali taklif qilishgan. Job intervyu, ya technical intervyu bo'lgan. Shu dasturlash sohasida nazariy bilimlarni tekshirish maqsadida bu intervyu amalga oshirilgan. Bu intervyu jarayonida shu front-end yo'nalish bo'yicha savollar berilgan, JavaScript dasturlashtirish bo'yicha savollar berilgan. Bularga ijobiy to'g'ri javob berib, shu intervyuda muvaffaqiyatli o'tganman. Undan so'ng o'zimga bo'lgan ishonchim yanada oshgan. Shu bu yerda o'rgangan bilimlarim foyda bergan. Bu intervyu jarayonida ishga kirish protsessi, ya'ni ishga kiruvchi, ish beruvchi sizdan talab qilgan narsalar bor.
Doğru mu? Yani siz iş beruvchingizga talab qo'ygan narsalarni siz bilasiz yoki bilmaysiz. Bilasizmi, topshirishingiz kerak. O'sha ishga topshirib ko'rasiz. Bu topshirishda ham, ya'ni siz qanchalik o'sha bilimga egasiz, o'sha masalan Java, Spring yoki boshqa texnologiyalarni so'raldimi, o'sha kurs davomida yaxshi o'qigan bo'lsangiz, hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi sizga u narsa. Bu Unicorn grantida, ya'ni bu grantda ayniqsa juda kuchli o'qitiladi bu narsalar. Sizga hiç qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi bu narsa. Bemalol o'ta olasiz deb o'ylayman intervyuga. Ya'ni siz o'sha intervyuga borayotgan paytingizda siz tayyor bo'lishingiz kerak-da o'zi. Asosiy kursimiz 9 oyga o'zi mo'ljallangan. 3 oy qismi Java core qismiga, ya'ni Java language-ga va 1 oy database qismimizga, yana 3 oy Spring. Spring bu Java'ning frameworki, web applicationlar umuman RESTful web servislar ko'tarish uchun eng qulay va imkoniyati keng framework hisoblanadi. Va undan keyin bir oy data structuring algoritm, undan keyin bir oy amaliy praktika. Shu bilan 9 oyga mo'ljallangan kurslarimiz. Ikkinchi topshirgan joyim bu IT olamida mashhur bo'lgan kompaniyalardan biri EPAM kompaniyasi hisoblanadi. Bu kompaniyaga qiziqishim dasturlash sohasiga kirib kelganimdan beri boshlangan. Bu kompaniyada o'zim sinab ko'rish Asaka bankda ishlab yurgan vaqtimda uyg'ongan. Ya'ni 2 oy ishlab bo'lganda fevral oxirida LinkedIn'dan o'sha EPAM kompaniyasining junior Java backend dasturchilari uchun ilonni ko'rib qoldim va apply qildim. 2 kundan keyin EPAM rekruterlari aloqaga chiqishdi va CV'imni, resume'imni so'rashdi. Rezyumimni jo'natganimda ular talablarga javob berishini aytdi, faqat bitta kamchiligi experience, ya'ni tajriba kamligi menda bitta kamchilik tarafim bo'ldi. O'sha vaqtda tajribam 2 oyni tashkil qilardi. EPAM kompaniyasi junior dasturchi bo'lib kirish uchun ham rekruterlar aytishdiki, kamida 6 oy tajriba kerak deyishdi. Ular yana shuni ham aytishdiki, siz bizani laboratoriyamizga, ya'ni Java Backend laboratoriyasiga topshirishingiz mumkin. Laboratoriya o'qib bitirib chiqqaningizdan keyin bitta texnik intervyu bilan junior backendchi bo'lib ishlashni davom ettirishingiz mumkin deyishdi. Va shundan keyin laboratoriyaga apply qildim. Laboratoriya keyin meni arizalarimni qabul qilishibdi. Birinchi HR bilan suhbat bo'lgan 15-20 minut. HR bilan suhbat asosan til bilish darajalari va o'zim haqimdagi ma'lumotlarni so'rashdan iborat bo'lgan. Shundan so'ng bizani HR intervyudan muvaffaqiyatli o'tdingiz va keyingi texnik intervyuga topshirishingiz mumkin deyishdi. Bir necha kundan keyin texnik intervyuga invitation keldi va texnik intervyuni boshlandi. Texnik intervyu 18 mart kuni bo'lgan. Texnik intervyu to'liq 1 soat davom etar ekan. Texnik intervyuda mendan 30 dan ortiq savol so'ralgan. Va bu savollardan muvaffaqiyatli topshirdim. Bilmagan savollarim ham bo'lgan. Bilmagan savollarimda ham imkoni boricha yaqinroq javob aytib chiqib ketganman. Bizga vazifani berganimizda o'zi qiziqib, yana qo'shimcha narsa qo'shib olib kelsa, demak, buni qiziqishi juda ham yaxshi. Hamda bizga bermagan mavzularni ham o'zi research qilib o'rganib kelsa, juda ham yaxshi. O'sha bizga bergan vazifani ham bajarib, ustiga yana ham boshqa vazifalarni ham bajarib keladigan bolalarni eplab ketishlik ehtimolligi juda ham yaxshi va tartibga o'rgangan bolalarni juda yaxshi bo'ladi. Etgan vaqtda, masalan, darsga kelib biz etgan vazifalarni bajarib, etgan vaqt etgan joyimizda bo'lib turgan bolalar, tartibli bolalar ancha rivojlanganligini ko'rdik. Hattoki shunaqa holatlarni ko'rdik, qo'shimcha izlanmasdan, shunchaki bizga bergan narsani chiroyli o'rganib, mana musobaqalarimizda ham birinchi o'rin olgan bolalarni ko'rdik. Ya'ni ular juda ham ko'plab vaqt sarflab, har xil video darslarini ko'rishligi, har xil kitoblarni o'qishligi shart bo'lmadi. Shunchaki bizga bergan ma'lumotlarni zo'r o'zlashtirdi. Ve jamoaviy birga yaxshi ishlab birinchi o'rinni olishdi. Ustozga quloq soladigan bolalarni natijasi har doim yaxshi bo'lib kelyapti. Ya'ni o'sha ustozni hurmat qilgan, uni bergan vazifasini bajargan bolalar, bergan joyidan o'qigan bolalar
yaxshi natijaga erishyapti. Umuman olganda ustoz bolalarga nimani beradi? Bolalar har xil joyda ma'lumot qidirishligi mumkin, lekin ustoz allaqachon ma'lumotlarni qidirib o'rgani bo'lgan va eng ishtirali joyini bolalarga yetadi. Shuning uchun ustozga quloq solgan bolalar kamroq adashadi. Kurs davomida biz turli loyihalarni amalga oshirganmiz. O'zimiz mustaqil amalga oshirganlarimiz ham bo'lgan. Shuningdek, shu dars davomida loyihalar qilganmiz. Bu loyihalarda shu amaliyotga bog'liqligi yuqori, chunki biz shu front-end yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, front-end yo'nalishda shu loyihalarni amalga oshirganmiz va uni back-end bilan qanday bog'lanishini ko'rib chiqamizda. Bu esa o'sha ish jarayonida muhim hisoblanadi, chunki front-end va back-end bog'langan holatda bitta application hosil bo'ladi. Meni fikrimcha, bu yerda berilayotgan topshiriqlar va loyihalar shu amaliyotga shu simulation deydi-yu, juda ham o'xshashib ketadi. Java Core 3 oy o'tib bo'lganimizdan keyin, database 1 oy o'tganimizdan so'ng 4-oyimizda global kompaniya bo'lmuş Exeder firmasi internship ochdi. Internship aynan Java bilan database'ni bilish kerak degan narsani qo'ydi. Spring optional dedi. Optional degani bilsa yaxshi, bilmasa yomon emas. Bilsa lekin plus bo'ladi dedi. Va o'shanda bir qancha talabalarimiz, ya'ni o'zim talabalarim, B1, B2 talabalari ancha-munchasi topshirishdi. Endi aniq case'ni aytaman. Ulardan 14 kishi internshipga qabul qilindi. Ya'ni u bosqich ham oson bo'lmadi. Bu yerda birinchi algoritmni sinashdi, birinchi nimada ikkinchi technical interview qildi, ya'ni Java'ni biladimi rostdan ham, SQL database biladimi? Va uchinchi oddiygina texnikal intervyu bo'lgan, o'shandan keyin internshipga qabul qilishdi. Internshipda 2 oy davomida o'qishdi, proyekt qilishdi, yana ustida ishlashdi. 2 oydan keyin 14 ta boladan 9 tasi junior pozitsiyasiga ishga tayinlandi. Oyligini yashirib qo'yganim menimcha yaxshi, lekin juda yaxshi oylik bilan hammasi mana shu oydan ishini boshlashadi. 9 ta bu global kompaniyada hali bunaqasi bo'lmagan bo'lsa kerak, ya'ni Exedelga bir vaqt o'zida 9 tasi kirishdi. Undan tashqari IPAM kompaniyasi, bu ham global kompaniya hisoblanadi, buni ham bilasizlar. Bunda ham hozir laboratoriyasiga, IPAM labiga kirgan 5 yoki 6 ta talabalarimiz bor. Ular ham tez orada xudo xolasa junior pozitsiyasini offerini oladi degan umiddaman. Ko'p narsa mentorga bog'liq. Ya'ni mentor nimani o'qitsa sizga, o'sha narsaga tayyor bo'lasiz. Ba'zi joylarda testga tayyorlanishi mumkin, faqat intervyu protsessiga tayyorlanishi mumkin, lekin bizda unaqa emas. Bizda, ya'ni Unicorn grantida, ayniqsa bizning guruhimizda shunaqa bo'ldiki, ya'ni faqat praktikal narsalarga urg'u berdik. Ya'ni faqat proyekt ustida ishladik, o'sha texnologiyalardan foydalangan holatda ishladik. Ya'niki nima bo'lsin, o'sha narsani tagini tushunsin. Qachon ishlatamiz u narsani? Qanaqa vaziyatlarda to'g'ri qo'llashdi uni? Agar to'g'ri noto'g'ri qo'llab qo'ysa, ustozimiz aytdilar, noto'g'ri qo'llading mana shu joyda to'g'rilash kerak shuni, deb tushuntirish berdilar. To'g'risini aytgan, intervyu protsessiga tayyorlanishga vaqtim bo'lmadi. Aytganimdek, 9 oylik kursni 5 oyda ishga kirgan bo'lsam, intervyuda 8-9 oylarda tayyorlanish boshlanadi. Ungacha yetib bormadik-da. Ya'ni hamma narsani tagini tushunganim uchun to'g'ri internet to'la source aytganimdek 100 ta interview questions degan narsalar qidirsangiz to'layotibdi internetda yoki yaxshi kitoblar bor intervyuga tayyorlaydigan. U kitoblarni olib o'qiganimda birinchi o'rinda ingliz tilim yaxshi bo'lgani uchun bittada tushundim. Yana texnikal sayti ham bor-da uni. Ingliz tili bitta tomon bo'lsa, texnikal sayti ikkinchi tomon. Ikkalasini ham yaxshi bilganim uchun qiyinchilik tug'dirmadi u narsa menga. Ya'ni ikkalasini ham o'qiganimda tushuna oldim. Tushunmagan joylarimda internetdan izlab qidirib topib deyarli hamma savollarga intervyudan beriladigan savollarga intervyudan avval tayyor bo'lib turish kerak-da, bunaqa olib qaraganda. O'quvchilarni bilimini tekshirib borish uchun, ya'ni qanaqa ma'noda ular bizga berayotgan bizga biror narsani o'rgatsak, shu narsani qila oladi degan ishonch bilan biz bo'lamiz va bu ishonchni tasdiqlab olish uchun imtihon o'tkazamiz. Ya'ni imtihondan asosiy maqsad ularni bizga yiqitib tashlash emas, bir bizani xohlagan narsamizki, imtihonga tayyorgarlik ko'rib, bizga bergan narsalarni ipla olishligini ularni ko'rish. O'zi imtihondan qanaqa foyda? Imtihonda, umuman musobaqalarda, imtihonlarda inson o'tishligi emas, balkim o'shinga ko'rganligi uni foydasiga qoladi. Ya'ni tayyorgarligi foydasiga qoladi. Qancha ko'p tayyorgarlik ko'rsa, uni eng yutadigan yutug'i aslida shu. Uni tayyorgarligi va har
her ay bize imtihon o'tkazamiz, her ay imtihon o'tkazamiz ve o'sha imtihonda o'tilgan barcha mavzularni qo'yamiz. Yani bitta shunaqangi loyiha beramiz ki, o loyihani bajarishligi uchun o'tilgan barcha mavzularidan u xabardor bo'lishligi kerak, har bir bize bergan narsani ishlata olishligi kerak. Uni qanaqa ko'rinishda bo'lsa, taxminlik, ya'ni nimalarda qatnashligini biz aytamiz. Shu mavzular bo'yicha ular tayyorgarlik ko'rishadi va imtihon o'tkazamiz. Va imtihondan bo'lgandan keyin o'tolganlar, demak, o'tdi, o'tolmaganlar aynan nimadan qiynalganligini bilib oladi. Misol uchun kimdir responsibli qilishdan qiynaladi, kimdir logikasidan qiynaladi, kimdir qaysidir misol uchun huquqlarni yaxshi o'rganmagan bo'ladi va o'sha joyini aniqlab olib qayta topshirishgacha bo'lgan muddatda o'sha mavzularni ustida ishlaydi va o'zini ustida ishlab bo'lgandan keyin biz yana bitta qayta topshirish olamiz. Undan keyin o'sha shu oy imtihoni uchun uni holatiga biz baho beramiz. IPAMga kirishimga ishonganman. Har bir kandidat egzamingacha o'zini inson qo'rqitib ishlashi kerak. Har doim qilish kerak. Imtihongacha. Imtihon kuni esa qo'rqmas kerak. Self confidence bo'lishi kerak, o'ziga ishonch bo'lish kerak imtihon kuni. Shundagina muvaffaqiyatga erishish mumkin deb o'ylayman. Mentorlarim, o'qituvchilarim aytishgan, hech qachon yo'q joydan savol berishmaydi o'tilgan narsalardan va bunga kirish uchun ham EPAM'ga texnik intervyudan o'tishim uchun 2 hafta uxlamasdan emas, lekin kamroq uxlab kuchli tayyorlanganman texnik intervyu uchun. Exadel'ga kirish protsessi haqida gapiradigan bo'lsam, ular birinchi 2 oylik internship ochishdi, ya'ni registration for internship degan narsa ochishdi. Endi qaysi oy bo'ladi? 4-oy bo'ladim. 4-oymi yoki 5-oymi? 2 oy qaytadigan bo'lsa, ya'ni hozir 6-oy ketyapti hozir bolalarda, boshqa bolalarda. Men o'sha ishga kirdim, yaqinda offer keldi, offer oldim. Taxminan 4-oyda edi-da, 4-oyda internship ochildi. O'sha 4-oyda o'qigan bola o'zida yetarlicha motivation his qilmaydi-da, ya'ni ishga kira olaman deb o'ylamaydi. Hali yana yarimdan ko'p turibdi-da bu yerda. Shunga qo'rqdim boshida. Lekin o'qituvchimiz topshirib qo'yaveringlar, ya'ni sizlar najib kira olmagan taqdirlaringizda nimadir o'rganasizlar dedilar. Haqiqatan ham boshida qo'rqqanimiz bilan topshirdik. Keyin o'sha 2 oylik internship davomida ya'ni biz spring endi boshlayotgandik. Spring boshlamagandik hali. Lekin ular uje Java so'ragan, lekin baribir springda proyekt qilish kerak. Springda proyekt ko'tarish kerak. Bizga proyekt berildi, 2 oylik proyekt. 2 oyda shu proyektni chotga qilib tugatish kerak. Gruppada 4 kishi, 5 kishi ishlashadi. Bu narsa juda katta foyda berdi menga. Juda ko'p narsa o'rgandim. Ya'ni bu yerda o'rganasiz darsda, bu yerda qo'llaysiz o'sha narsani. Bu juda yaxshi narsada. Ya'ni boshqa sizdan kuchlilar bo'ladi o'sha gruppada. Kuchlilar bo'lgani uchun fikr almashasiz, ular kodini review qilasiz. Natijada ancha narsa o'rganasiz. 2 oylik internshipdan keyin bizda 2 oylik internshipda aytganimdek proyekt qildik. 2 oylik internshipdan keyin intervyu bo'ldi. Bu intervyuda o'zi boshida, birinchi boshida internshipdan ham avval bizaga test berib sinab ko'rishgandi. 2 ta misol, 2 soat vaqt undan o'tgandik. U unchalik qiyinchilik tug'dirmagandi. Keyin internshipdan keyin yana intervyu. Bu intervyu qiyinroq bo'ldi salgina. Bu intervyu ko'proq avvalgisi Java'dan bo'lgan bo'lsa, bunisi Spring hamma polni texnologiya backendchidan nima so'raladigan bo'lsa, hamma narsa so'raldi. Ya'ni web qanaqa ishlaydi? Unaqa hamma narsa deyarli so'raldi. Keyin intervyudan muvaffaqiyatli o'tdik, undan keyin offer oldik bo'ldi, shu bilan ishga kirdik. Biz JavaScript darslarini boshlaganimizdan keyin o'sha JavaScript'da eval degan funksiya bor. Stringdagi JavaScript kodni ishlatib yuboradigan narsa. Xuddi o'sha xususiyatdan foydalangan holatda bolalarga shunaqangi bir anaqalarni qildikki, misol uchun lead code, yana bir boshqacha platformada borki, inson o'zining algoritmik qobiliyatini tekshirishligi uchun shu saytga kirib kod yozadi. Kod yozadi, keyin tekshirishga bossa, platforma uni yozgan kodini tekshirib beradi. Bizning o'quvchilarimiz aynan shunaqa loyihalarni qilishdi. Shu JavaScript bu taxminan 2 yarim oyladan keyin taxminan shunaqa muddatda o'sha shu lead kodga o'xshagan insonning yozgan kodini tekshirib beradigan platformalarni qilishdi. Ya'ni JavaScript kod yozamiz, bizga tekshirishga bossak, 10 ta testdan o'tkazib, nechtasidan o'tdi, nechtasidan o'tmadi, tekshirib beradi. Keyin typing bo'yicha loyihalar, misol uchun klaviaturada tez yozishlikni rivojlantirish. O'shalar bo'yicha, demak, loyihalarni qildik. Hamda misol uchun Telegramdagi Mass Battle o'yinlari ko'p tarqalgan guruhlarda
Xuddi o'shani ham birga-bir bola qilishdi o'shani o'yinni. Bu JavaScript etapida bo'lgan aniqli. Keyin va o'sha joyni o'zida hackathon ham o'tkazdik. O'sha Express 24 ni klonini qilish. Aynan o'sha inson kirib buyurtma berishi, keyin buyurtmani borib tushishi, uni buyurtmani yetkazishligi uchun o'sha bo'ladigan admin panellari, UI tomonlarini o'sha bir kunlik hackathonda ancha-muncha ishlab bo'ldi. Firebase bilan, ya'ni bekinchilarsiz ma'lumotlarni Firebase orqali saqlab, realni bir application ko'rsatib berishdi. Ishga qabul qilinishim haqida aytadigan bo'lsak, ertalab juma kuni edi. Juma kuni ertalab edi. O'sha kuni offer keldi. Birinchi menga keldi. Ya'ni guruhimizdan o'sha 14 kishi topshirgan bo'lsa, 9tasi o'tgan. Bizning guruhimizdan. Birinchi menga kelgan u narsa. To'g'risi maqtandim boshqalarga ham. U ya'ni maqtanish bo'lishi mumkin, lekin qanaqadir mehnat qilgan mehnatingizda rezultati chiqdi-da. Ya'ni 2 oylik bosib turib, tayyorlanib, o'qib, izlanib qilgan ishlaringiz hammasini natijasi chiqqanda odam bir boshqacha bo'lar ekan. Oldinlari bizga individual vazifalarimiz ko'p edi. Ya'ni umuman vazifa bersak, buni hamma o'zi bajarib kelishligi kerak edi. Lekin bunda ba'zi bir kamchiliklar bo'ldiki, agar o'quvchi vazifani bajarayotganda bitta joyiga kelib to'xtab qolsa, ertasiga shu muammo bilan shundoq kelardi. Ya'ni u yog'iga o'ta olmagan va vazifa chala qolgan. Lekin endi bizga shu birinchi oyni o'zida ham kerak bo'lsa, ularni guruhlarga bo'lib, GitHub'ni ham o'sha paytda o'zi o'rgatib, ularga jamoaviy vazifalarni beryapmiz. Ya'ni bitta loyihani 4 kishiga beramiz. Ular 4talasi o'zi bo'lishadi. Ushbu bashi joyini o'zida ular vazifalarni bo'lishligini, bir-biri bilan muloqot qilishligini, keyin bir-biriga yordam berishlikni o'rganadi. O'zi o'ziga Telegram guruhi ochib oladi, bir-biriga kodni tashiydi, keyin muammolarni ham ko'radi. Shunda uni kodini qo'shsam, meniki ishlamayapti deydi. O'shunaqa keyslarda ham kodlarni bir-biriga ulayotganda ham qanaqa xatolar kelib chiqishi mumkinligini juda bir shunaqa muammolarni ham o'rganishadi, unga yechimlarni o'rganishadi. Shu bilan birgalikda ular bir-birini qiziqtirib qo'yishadi. Bir-biri bilan muloqot qilib, vazifalarni bo'lishib, bajarishib, bir-biriga qiziqtirishib shu narsalarni yo'lga qo'yishadi. O'shani yana ularga biz qo'shimcha bir mavzularni beramizki, o'zlari o'rganib kelib, bu yoqda proyektorga kompyuterni ulab, o'zlari tushuntirib berishadi. Ya'ni qisqa muddatdagi o'qituvchilik roliga ham o'tishadi-da, guruhbaga, guruhiga o'zi nimandir o'rgata olishligini ko'radi. O'rgatadi va shuni o'zini qobiliyatini shakllantiradi. Tushuntira olishi, boshqalarga fikrini yetkaza olishi qobiliyatlarini ham o'rganadi. Unicornda o'qishni tavsiya qilaman boshqalarga ham. Chunki bu Unicornda o'qish menga juda ko'p narsani o'rgatdi. Birinchisini aytadigan bo'lsam, eng asosiysi hard working bo'lishdi. Ya'ni o'zingiz qattiq ishlamasangiz, biror narsaga erishib bo'lmasligini. Ya'ni qattiq ishlash degani qattiq 2x qattiq ishlash haqida gapiraman bu yoqda. Men bu yoqda o'qish davomida kerak bo'lsa shunaqa vaqtlar bo'ldi. Tasavvur qiling, ertalab 6dan kelaman, kechasi 11da ketaman. Metro shu vaqtgacha ishlagan uchun shu vaqtda ketaman. Shu vaqt davomida faqat dasturlash bo'lgandan keyin ishonsangiz, tushimda ham dasturlash qilib chiqdim-da, unda qolib qaraganda, ya'ni boshida algoritm ishlardi, juda qiyin edi men uchun. Ya'ni aytganimda bitta deb o'tib qolganman, qiyin vaziyat bo'lib qolgan. Harakat qilardim, bor kuchim bilan harakat qilardim, lekin ma'lum yeta olmasdim boshqalarga. Boshqalar juda kuchli edi. Hamma kuchlilarni terib olingan bu fan guruhpasiga. Ularga yetib olish juda ikki barobar qiyin, bunaqa olib qarasa. Lekin uddalasa bo'ladi. Aytganimdek, tushimda ham koding qilib chiqdim. Bir haftalar shunaqa protsess bo'lgan menda. Uxlayman, tushimda ham dasturlash, boyaga chiqmay qolgan misollarni ishlab chiqaman kechasi tushimda. Bu ancha qiziqarli. Hozir eslasam kulib mazza qilib eslayman. Boshqalarga ham mana shunaqa grantlarda, ayniqsa mana Unicorn grantiga topshirish tavsiya qilaman. Chunki bu yoqda boshqalar bilan atrofingizdagilar kuchli bo'lgani uchun siz ham kuchli ishlashga majbur bo'lasiz. Ya'ni qo'rqasiz shu mana shu vaziyatdan, ya'ni atrof muhitdan, atmosferadan ayrilib qolishdan qo'rqib, qattiq ishlashga to'g'ri keladi. Atrofingizdagi odamlar qattiq ishlayaptimi, sizda ham oldinga unday dedi. Bizga ko'p e'tiborimizni o'zi amaliyotga beraman. Men guruhlarni shunaqa ko'p e'tibor amaliyotga beraman. Nazariyani o'qib kelishlikni topshiraman. Ya'ni o'zi aslida amaliyot qilib tushuntirib o'zim ham ko'rsatib beraman, lekin har bir terminigacha, har bir detaligacha uni tushunishligini ularni o'ziga o'qib kelishligiga demak buyuraman. Va asosan amaliyotdan o'tib, oxirgi etaplariga biron bir misol uchun JavaScript tugata olamizmi? Oxirida intervyu savollarini ham ko'ramiz.
va hozir Reactni ham tugatayotgan joyimizda React bo'yicha ham intervyu savollarini ko'ryapmiz. Lekin hozir ingliz tilida intervyu oladigan kompaniyalar bizda juda ko'p edi. EPAM bor, Exadel bor, TCL-larda ham sochin olishyapti, ingliz tilida so'rashyapti ko'p joylarda. Va shu uchun ham bizani o'qiyotgan narsamiz ham o'zi ingliz tilida. Endi intervyu savollarini birdaniga ingliz tilida javob berish ham yo'lga qo'yamiz. Ya'ni shuno bizda qo'limizda intervyu savollari bor, uning javoblari ham bor, faqat ingliz tilida. Shuna o'quvchilarga bo'lib-bo'lib beramiz. Ular demak, navbat kelganda yoki tayyorlanib bo'lishi bilan shuna savolni aytadi, javobini beradi. Birinchi ingliz tilida gapirib bo'lgandan keyin shu javobini o'zbek tilida ham beradi. Shu bilan birgalikda u ham ingliz tilida ham o'zbek tilida demak, o'sha mavzuni gapirib berish o'rganadi. Qo'shimcha bergan ma'lumotlarimiz bilan uni izlanishga ham o'rgatamiz. Ya'ni biz mavzularni bo'lib berganimizda unga o'zimiz o'rgatmaymiz, u o'z o'rganib keladi. Demak, unga ham deadline belgilaymiz. Muddatini ham o'zi o'rganib keladi. Ham uni o'rgatadi. O'sha tomonlardan kelib chiqib, u ancha masalan intervyuga kirganda ancha tayyor bo'ladi, xudo xolasa. Va yana shunaqa narsalarni o'rgatamizki, mana bu narsani qanoq qilasan yoki mana bu narsani ishlatishni bilasanmi deganda, undan ham yaxshiroq instrumentlarni topib berishlikni tavsiya qilamiz bolalarga. Masalan, mana bu narsaga shu narsa bilan hal qilmoqchi bo'lsang, qanday qilasan deganda, to'g'ri, bu bilan bundan hal qilamiz, lekin menda bundan ham yaxshiroq variant bor. Menda bundan ham yaxshiroq kutubxona bor, bundan yaxshiroq ish qiladi degan yoki nimalarni yaxshi qiladi, shunaqa, ya'ni uni kutganidan ko'ra ko'proq narsani bera olishligiga ham harakat qildiramiz. Istalgan odam dasturchi bo'la oladi. Agarki bu inson sabrli bo'lsa va yangi narsalarni o'rganishga va o'zida rivojlanishga bo'lgan ishtiyoq bo'lsa, har qanday inson dasturlashni o'rgana oladi. Chunki dasturlash doimiy o'z ustingizda ishlashni talab qiladi. Har kuni yangi texnologiyalar chiqadi. Bularni doimiy ravishda o'rganib borish kerak, yangi bilimlarni egallab borish. Agar inson o'zida shu sifatlar bo'lsa, ya'ni doimiy ravishda yangi bilimlarni o'rganishga qobiliyati bo'lsa, xohishi bo'lsa, bunday insonlar bemalol dasturchi bo'la oladi. Chet el kompaniyalariga topshirishda 3 ta tavsiya, ya'ni birinchisi ingliz tilini bilish shart. Ya'ni ingliz tilini bilish shart degani, agar ingliz kompaniyalariga topshirayotgan bo'lsangiz, Exadelda 2 xil tilda bo'ldi bu narsa. Rus tilida va ingliz tilida. Yoki rus tilini zo'r bilish kerak yoki ingliz tilini zo'r bilish kerak. Ikkalasini bilmasangiz, bu degani yutqazdingiz degani, ya'ni o'tolmaysiz. Bu birinchisi. İkincisi texnologiyani, ya'ni siz topshirayotgan texnologiyangizni frontend bo'lsa frontendda, backend bo'lsa backendda yetarlicha bilimga ega bo'lishingiz kerak. Siz junior pozitsiyasiga topshiryapsiz, demak, junior bilishi, juniordan so'raladigan savollarni, mavzularni chuqur bilgan, o'rgangan bo'lishingiz kerak. Uchinchisiga qo'rqmaslikni aytishim mumkin. Ya'ni ba'zilarda cho'chish bo'ladi. Ya'ni birinchi ishga topshiryapti va bu chet el kompaniyasi, katta kompaniya. O'tolmasa nima bo'ladi degan narsa bo'lishi mumkin. O'tolmasa hech narsa bo'lmaydi. O'tolmasa o'rganadi o'zi uchun. PDPdagi barcha mentorlar ko'p yillik tajribalarga ega. Ya'ni bulardan o'zimni mentorimni misol qilib olishim mumkin. Alisher aka Atajonov. Alisher aka mana bizaga oktyabrdan beri bootcamp guruhida dars berib kelyaptilar. Va Alisher aka yana o'zining kuchli tarafligini yana bitta narsada namoyon qildilar. O'zimdan 1 oy avval EPAM kompaniyasiga middle software engineer bo'lib ishga qabul qilindilar. Shundan yana bir bor o'zining tajribasini va mahoratini isbotlab berdilar. Mentorimiz shu EPAM kompaniyasiga middle software engineer bo'lib qabul qilingandan so'ng bizning guruhdagi talabalarga ishonch yanada ortdi. Ya'ni shunaqa tajribali mentorning qo'lida dars olayotganimiz, bilim olayotganligimiz ishonchi ortdi. Bizada o'quvchilarimiz ham o'sha ishga joylashishni boshlashdi. Masalan, bitta o'quvchimiz Exadel internshipga kirgan, yana bir o'quvchimiz Uzcardga kirgan. Demak, bular o'zlari o'sha dars bo'layotgan vaqtda ham qiziqishib, topshirib, shu narsani o'tishgan va intervyu savollariga hozir asosan tayyorlayapmiz. Endi mana hozir ommaviy hammasini intervyulariga yuboramiz endi. Portfoliosini olib, intervyuga tayyorlanib, bular har xil joylarga suhbatlarga borishadi. Endi bundan oldinroq, masalan, o'qib yurgan paytda biz tavsiya qilmadik ularni
biron bir joyga borib topshirishligini. Chunki o'qiyotgan paytda o'qishdan chalg'imasligi uchun hamda biron bir joyga borib bizani bu yoqdagi mavzularimizni qolib ketmasligi uchun chalg'itmadik. Endi ularni shu intervyuga yuborish vaqti keldi. Xudo xolasa endi ular shu etap, shu davr keldi ularga. Endi shu davrni biz kuzatamiz natijasi. Intervyulardan yaxshi o'tishlik uchun, masalan, to'g'ri shunaqa vaziyatlar bo'ladi, o'quvchilar bilimi zo'r. Amaliyotda biron bir vazifani bilsa juda chiroyli bajaradi, lekin intervyuga borganda salohiyatini ochib bera olmay qoladi. Biz bu bajargan loyihasini ko'rsatsa, to'g'ri san bajargandasan, lekin kech suhbat qilamiz deydi-da, u bilan suhbat qiladi. Va o'sha etapda bilimini yaxshi ochib berishligi uchun nutq madaniyatini ko'proq shakllantirish harakat qilish kerak. Ya'ni bitta gapni tushuntir, bitta gap bilan tushuntirsa bo'ladigan narsaga ikkita, uchta gap saflama olmasdan shu bitta gap bilan chiroyliroq tushuntirib berishga, soddaroq keyslar bilan, o'xshatish keyslar bilan tushuntirib berishga harakat qilish kerak. O'sha nima bo'lganda ham fikrini aniq yetkazib berishga harakat qilish kerak, tortinmasligi kerak, muloqotga ochiq bo'lishligi kerak. Bu loyiha menga shu o'tkazgan 7 oy, 6 oy vaqtim hayotimdagi eng unumli davrlardan biri bo'ldi, chunki bir hafta davomida 5 kun o'qish va darslarda 4 soat davom etishi, undan so'ng mustaqil shug'ullanish jarayoni menda o'zim buni his qilib ko'rdim va bor fokusim qaratganim uchun menimcha shu hayotimdagi eng unumli davrlardan biri bo'ldi deb ayta olaman. O'zi PDP akademiyasi tashabbusi ko'p tomonlama birinchilardan bo'ladi. Ya'ni bootcamp ham birinchi PDP akademiyasi tomonidan tashkil etilgandi va mana bu unicorn loyihasi ham aynan PDP akademiyasi tomonidan tashkil qilindi. Bu degani sizga buni yaxshi bilasizlar, grant ajratiladi. Grant degani keyin to'lov berish imkoniyati bilan ishga kirgandan keyin. Juda ham yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Nimagaki baribir qatlamimiz o'rta qatlam ham, o'rta qatlamdan past qatlamlarimiz ham yo'q emas, ancha muncha desam ham adashmayman. Aynan o'sha qatlamlarda iqtidorli bolalar ko'p. Aynan o'sha qatlamni biz maqsadimiz chaqirish edi. O'sha qatlamdagi bolalarni o'qitib, o'sha qatlamni ham ko'tarish edi. PDP buni qanchadir foiz bo'lsa ham erishdi deb o'ylayman va bundan keyingi unicorn loyihalari ham buni yanada takomillashtirib, yanada xalqqa manfaatli xizmat qiladi degan umiddaman. PDP bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, PDP dasturlashdan xabari yo'q odamni noldan boshlab junior pozitsiyasiga, kerak bo'lsa junior, strong junior degan pozitsiyagacha tayyorlab beradigan o'quv markazi deb atasak bo'ladi.